Gecenin so'nggi va asosiy jangi. А теперь на очереди главный бой вечера. Весовая категория 60 килограммов. Поприветствуйте первого бойца в синий угол ринга. Из России Александр Салтыков. Добро пожаловать. Ринг кок бурчагиге. Россиялик боксчи Александр Салтыков чыгып келмокта. Достлар, tajribali desak bu yumshoq aytgan bo'lamiz. Ulkan tajriba egasi, biz bu bokschini avval ham ko'rganmiz. Ya'ni bundan avvalgi jangda ham o'ziga xos uslubga ega, yoshi juda katta, bilasizmi? 12 ta g'alaba. Man faoliyatini olib qaraydigan bo'lsak, birgina jihat, keling g'alaba mag'lubiyatlarni aytib o'tmay. 82 ta jang o'tkazgan bokschi. А теперь поприветствуйте его соперника. Shohjahon промоушенинг биринчи кечасида, биринчи яхши таасурот қолдирган эди. Ҳақиқатан ҳам улкан тажрибага эгаси эканлигини ўшанда намоиш этиб берган. Saltykov ва унинг рақиби ринга чиқиб келмоқда. Господа, главный бой вечера. Весовая категория 60 килограммов. Знакомимся с бойцами. Первый боец — синий угол. Бойцу 35 лет. Рост 1,70 сантиметра. Вес ровно 60 килограмма. Тренер Александр Тихонов. Он мастер спорта и четырехкратный чемпион северо-западного региона России. Представляющий спортивный клуб «Монарх» Санкт-Петербург. Россия! Александр Салтыков! Его соперник — красный угол, бойцу 26 лет. Рост 1,65 м, вес ровно 59 килограмма. Он мастер спорта, чемпион России, чемпион универсиады и обладатель пояса WBC Средней Азии, представляющий спортивные клубы Bifit Pro All 7 Узбекистан
Ташкент! Islombek! Pirmanov! Islombek, Pirmanov, Aleksandr, Saltykov. Do'stlar, biroz 35 yoshli ishdi. Menimcha bu yangilish, chunki bu bokschini yaqindan bilamiz. Ajoyib. Mana shu yangilishmasam 40 yoshli yengil vazn toifasida bu yoshda nima keragi bor deb o'tgan safar aytib o'tsak, barchani ijobiy taraflama ajablantirishga muvaffaq bo'lgan edi rossiyalik bokschi. Aytib o'tdim-a, ulkan tajriba desak, hatto ulkan tajriba desak, bu yumshoq aytgan bo'lamiz. Bo'y borasida Saltykovda ustunlik bor. Koordinatsiya yuqori darajada. Endi Islombek Pirmanov. Universiada g'olibi. Zardor bokschimiz. Osiyo WBC kamari sohibi. Barcha va barchasi tayyor. Ilhom Hakimbekov jang referisi va birinchi raund. Qo'lni baland ushlayapti. Pirmanov. Bu bokschi bilan hazillashish mumkin emasligini uqtirishyapti hozir Pirmanovga. Shoshmasdan xotirjam jangni boshladi Islombek. Bu juda yaxshi. Mana bunday zarbalar seriyasi. Zarbalar og'irligini oshirishga harakat qilmoqda, himoyadan ham ta'sir qiladi odatda bunday zarbalar. Pirmanov poylayapti. Saltykov qo'llari baland. Endi har ikkala bokschida o'ziga bir daraja ekanligini amalda namoyish etib berishmoqda bokschilar. Yaqol hali zarba yo'q har ikkala bokschida. Endi zarbaga og'irlik yuklashga harakat qilyapti yurtdoshimiz. Ammo kuchni tejagan holda. Aygan holda. Himoya chuqur joyda Saltykovda. Og'ib ketdi hozir kross amalga oshirayotgan vaziyatda. Yengilroq harakat qilish kerak ekanligini uqtirishdi darhol Pirmanovning burchagidan. Ha, haqiqatan ham mana shunday zarbalar yo'llash chog'ida anchagina katta kuch yo'qotiladi. Yengilroq harakat qilishni ko'rsatib berishdi. Endi Pirmanov rejasi ikki qadar jangni tezroq yakunlash bo'lishi mumkin, ammo bu ish bermasa keyinchalik qiyin bo'ladi. Buni bilgan murabbiylar bo'shashdan qaytardi. Chap qo'l qisqa masofada zarba. Pirmanov, ammo bu kishi himoyani umuman unutmayotganligi juda yaxshi ta'sirot qoldiryapti. Saltykov hujumga o'tishga hayiqyapti. Ya'ni ko'ryaptiki, raqib zarbaga kuch beryapti va kutib olishi mumkin. Masofani his qilyapti yurtdoshimiz. Va birinchi raund yakuniga yetdi. Azizchona.
takroriy lavhalar e'tiboringizga havola etilmoqda, qadrli do'stlar. Ikkinchi raund. Yengil Saltykov, yengil harakat qiladi. Lekin mana shu sanchib bo'ladigan zarbalar bor. Hozircha namoyish etmayapti, bunga imkon bermayapti Pirmanov. Juda tezkor to'g'ridan yo'llaydigan zarbalari Saltykovda. Ko'proq aynan mana shu uslubda harakat qiladi. Ya'ni to'g'ridan yo'llangan zarbalari bor Saltykovni. Pirmanov esa xilma-xil huklar, perkot uni zarbalarni kuzatgan muxlislar yaxshi bilishadi. Janglarni kuzatgan muxlislar albatta. Poyla yapti payt. Saltykov ochilishni kutmoqda. Himoyasiga ko'p zarba yo'lladi. Endi aniq zarbalar payti ham keldi. O'tadi, o'tadi mana shu zarbalar. Darhol javob qaytaryapti. Qarang Saltykov. Qorin qismiga yomon emas Pirmanov. Yorib o'tishga harakat qilib ko'rdi hozir raqib himoyasini. Islombek. Va mana endi himoyasini ochdi. Chap qo'l huk. Biroz o'tga tisalgan holda raqib hujumga hujum amalga oshirayotgan vaziyatda o'tkazishga muvaffaq bo'ldi va eng muhimi o'z himoyasini mustahkam ushlab turdi Islombek. Qorin qismiga yana bir zarba, qo'llarini pastga tushirishga muvaffaq bo'ldi. Yana qorin qismiga, beldan past qismiga zarba yo'llaganligini Saltykov uqtiryapti va balandroq ko'taryapti mana shu. Bel bog'ni. Chap qo'l cross o'tdi. O'ng qo'l crossni ham amalga oshirishga harakat qildi. Yana chap qo'l o'tyapti asta-sekinlik bilan. Yo'l topmoqda. Ammo ochiq qo'l bilan zarba berish mumkin emasligini Hakimbekov uqtirdi hozir. Pirmanovga qorin qismiga ko'p zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. Asosan raqibni harakatchanligini yo'qqa chiqarish asosiy maqsad bundan. Qorin qismiga yana bir zarba. O'ng qo'l cross. Shoshmayapti Pirmanov ikkinchi raund. Birinchisida teng kurashlar, himoya mustahkam edi, ammo ikkinchi raundda raqib himoyasini yorishga yo'l topa olyapti yurtdoshimiz. Yomon emas, yomon emas. Mana shu raund Pirmanov uchun. Полегче, Саня. Да, я понял. Qo'yil. Shohjahon Ergashev hozir Saltykovga kelib ko'rsatmalar beryapti. Zarbalari o'tib boshladi. Mo'ljalga. Uchinchi raund. Qorin qismiga yana bir zarba o'tdi zarbasi va chap qo'l mana shu huk o'tyapti asta-sekinlik bilan o'ng qo'l cross. Jab.
Pirmanov asta-sekin faollikni oshiryapti. Lekin ko'proq raqibni o'ziga chorlab turib, mana shu qorin qismiga yon taraflama yo'llatgan zarbalar, undan so'ng chap qo'l cross, hook kechirasiz, yon taraflama zarba o'ta boshlagan edi. Raqib harakatidan ilgarilab ketishga muvaffaq bo'layotgan. Hozir esa o'zi hujumga tashlandi, zarba o'tkazib yubormadi-yu, ammo raqibi kuchli himoyada to'liq. Bu safar o'tmadi mana chap qo'l. Qorin qismiga yana bir zarba, ikkita. Pirmanov. Ikkilik zarbasi bilan hozir tutishga harakat qilib ko'rdi raqibini. Saltykov anoylardan emasligini ko'rsatdi, chap berdi. Chorlayapti, chorlayapti o'ziga endi Pirmanov kutib olishga harakat qilmoqda, ammo Saltykov buni sezdi, ortga darhol chekindi. Qorin qismiga zarba yo'llashga harakat qilib ko'rdi, jab bilan kutib oldi Saltykov. Va mana bunday o'ng qo'l zarbasi ajoyib tarzda o'ziga chorladi hozir Pirmanov. Pros sirpanib tegdi mana shu zarba. Aks holda hisob ochilishi mumkin edi. Yana poylayapti, yana poylayapti, yana chorlayapti o'ziga raqibni. Kutyapti, chaqirtishga harakat qilmoqda. Boks nafaqat zarbalar, balki aql bilan ham jang olib borish kerak ekanligini amalda ko'rishimiz mumkin. 10 soniya vaqt qolmoqda. 3-chi raund yakuniga yetishiga. Va bo'ldi. 3-chi raund ham yakuniga yetdi. Pirmanovning ustunligi. Kapa chay vollani kapani. Aman, o'tir. Yo, ushlab tur, ushlab tur. Hozir hammani berishgan. O'tir. O'tadi, o'tadi. Himoyada inshoning do'stlar, mana shu zarbalar o'sha bokschining tirsagi, o'zining o'sha jigar qismiga, yurak qismiga sanchiladi va zarba his qilinadi. Mana bu yerda esa Saltykov o'sha hujumga berilib ketgan vaziyatda javob qaytarishga muvaffaq bo'lgan. Tabassum bilan Pirmanov o'z kuchiga ishongan. Mehnatkorlikni esdan chiqarmayapti. Konsentratsiya maksimal darajada. Va 4-chi raund do'stlar. Masofani nazorat qilishga e'tibor qarating bokschilar. Qorin qismiga yana bir zarba kuchli. Va mana bu yerda asta-sekin raqib himoyasini yorishga muvaffaq bo'lmoqda, chap qo'l huk o'tmadi, mo'ljalga bormadi. Yana bir chap qo'l bu safar qorin qismiga zarba yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda Pirmanov. Saltykov darhol javob qaytarish ilinjida mana shunday hujumga tashlandi va o'ziga xos klinch. Zarba o'tkazgandan so'ng qabul qilib olmaslik uchun harakat qildi. Pirmanov chapga harakat qilgan holda yana shu chap qo'l zarbasini amalga oshirishga harakat qilmoqda.
ko'p zarbalar qorin qismiga o'tmadi. Yana bir marotaba ammo qo'l joyida Saltykov ketib qarating. Qo'l joyida va doim tayyor mana shu zarbaga. Chap qo'l oxiri o'tyapti zarbasi. O'ng qo'l cross o'tmay qoldi. Yo'q, tayyor bunday harakatlarga Saltykov. Ammo ikkinchi hujumi raqib chetga, ya'ni 20 chetiga taqalgandan so'ng ortga chekinadigan yo'l yo'q va o'tkazishga harakat qildi. Hozir himoyani yorib o'tgan holda Pirmanov zarbasini qo'shmayapti. Qarama-qarshi zarba, xavfli o'zi uchun ham xavfli. Raqib uchun ham, o'zi uchun ham. O'ng qo'l qorin qismiga chap qo'l hook. Ammo Saltykov vaziyatni nazorat qildi. Mana endi o'tkazdi zarbasini chap qo'l hook. Kuchli emas, lekin aniq. 10 soniya. Va bu raund ham yakuniga yetmoqda, qadrli do'stlar. Takroriy lavhalar qadrli do'stlar. Saltykov ham faollashgan vaziyatlar. Beshinchi raund qadrli do'stlar. Pirmanov ring markazini egallab oldi. Ba'zi bir holatlarda beryapti Saltykovga. Chap qo'lda qorin qismiga ikkita zarba his qildi. Buni yana o'sha nuqtaga zarba yo'llashga harakat qilyapti. Bir nuqtaga to'xtovsiz. Hozir himoyani ham yorib o'tishga, himoyasidan ham o'tkazishga harakat qilmoqda va klinchni bog'layapti Saltykov uni. Yana o'sha nuqta. Mujallab turib mana shu zarbasini yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda. O'ng qo'lda Saltykov turgan joyda hozir tutishga muvaffaq bo'ldi. Biroz konsentratsiyani yo'qotilishi mana shunday oqibatlarga olib keladi. Yana bir zarba. O'sha nuqtaga yana bitta so'rashyapti. Bir nuqtaga zarbani Клинч. Hisob ochildimi? Yoki beldan pas qismiga yo'llangan zarba sifatida qayd etiladimi? Nafasni biroz rostlab olishga imkon paydo bo'lgandek hozir ko'ramiz. Endi bizda takroriy lavha bor, ko'rish imkoniyati bor. Haqiqatan ham beldan past qismigami yoki yo'qmi bilib olamiz. Qani? Klinchdan chiqishda o'z masofani uzoqlashtirishda Saltykov qanday zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi.
birinchi bosh qismiga, keyinchalik esa jigariga zarba yo'llashni so'rashyapti. O'tdi, o'tdi. Hozir jab. Pirmanovda masofani qisqartiryapti va yana bir zarba. Jigar qismiga qo'llar ustidan hozir o'tkazishga harakat qildi Hukni. O'sha zarbaning asosiy qismi o'tmayapti, ammo qorin qismiga zarbani ko'paytirmoqda. Yana qorin qismiga Saltykov endi harakatni amalga oshirdi. Qoyil. 10 soniya vaqt qolyapti qadri do'stlar. Va qadri do'stlar 5-chi raund ham o'z yakuniga yetdi. Endi Round-to-round-ga ochiq aytib o'tamiz. Pirmanov raqib ustidan ustunligini oshirib boryapti. Quvontiradi. Lekin bir jihatga alohida e'tibor qaratdim. Ushbu bokschimiz Islombek bundan avvalgi janglardan ham, hozir ham aqlli jangni olib boryapti. Hech qayerga shoshmayapti. Ortiqcha harakat yo'q. Muddatdan avval jangni yakuniga yetkazishni yetkazishga harakat qilmayapti. Muhimi g'alaba, taktik jang, aqlli jang. Raqib o'rganib chiqilgan, yaqol birinib turdi, uning kuchli jihatlari inobatga olingan. Mana shoshmasdan mana shu bahsni o'tkazmoqda Pirmanov. Hozir supervisordan ma'lumot oldik. Jang 6 raund deb belgilangan va bu oxirgi so'nggi raund, qadrli do'stlar. Saltykov o'rlashdi. Ammo Pirmanovning zarbalarida og'irlik sezilyapti. Ana shu bosh to'qnashib ketdi va darhol jarohat. Bosh to'qnashuvi, jarohat Saltykov. Og'ir jarohat aytib o'chimiz lozim. Bosh to'qnashib ketdi. Atayin emas, ikkala bokschi masofani yaqinlashtirayotganda. Toza boks ko'ryapmiz. Bu jarayon yana bir bor aytaman, bexosdan amalga oshirilgan vaziyat. Mana e'tibor qarating. Juda kuchli ham emas, lekin aynan suyakka tutashgan holatda zarba o'tkazib yubordi va shifokor hozir ko'rib chiqadi holatni. Agar jangni davom ettirishga ruxsat bermasa, taymaut albatta. Hakimbekov mana shunday ishora qildi. Shifokorlar nazar tashlashyapti jarohatga. Zarba. Birinchi holat, chuqur himoyada Saltykov va yana bir har ikkalasi harakat va boshni tayinlaymiz. Bosh bilan zarba yo'llangani yo'q va do'stlar, shifokor jangni davom ettirishga ruxsat beradi. Hozir albatta bu muddatdan avval g'alaba emas. Hakamlar baholashadi ushbu bahsni, lekin biz ko'rdik. Bu yerda hech qanday shubha yo'q. Islombek Pirmanov ushbu jangda ishonchli g'alaba qozonyapti. Yana bir bor aytaman, hech qanday shubha yo'q. Это церемония награждения. На ринг приглашается наш почетный гость и президент клуба «Ахмат» Ойбек Наримбоев. Добро пожаловать на ринг. Тағдырлаш маросымы. Алты раунд айтып өттік. Белгіленге. Білесімі, мана шу Исламбек Пирманов жәңгі eng yoqqan bugungi kechagidagi janglardan biri, chunki Saltykov ham ulkan tajriba egasi va tartibli bokschi, ko'ryapsiz.
taktik nuqtai nazaridan ham boshqa jihatlari ham kuchli bo'lib qoldi. Va albatta Islombek Pirmanovning xatti-harakatlari ham tahsinga sazovor. Aqlli jang o'tkazdi. Aqlli jang va rasman jang g'olibi e'lon qilinadigan fursat ham kelmoqda. Diqqat qilamiz. Победу одерживает наш боец из Узбекистана, Islombek Pirmanov. Hurmat bering o'rnima, do'stlar, uzr so'rayman. Pirmanov albatta, Islombek ishonchli g'alaba. Anni g'alaba o'ta tajribali raqibga qarshi va kechaning Farg'ona viloyati Beshariq tumanida o'tkazilgan ajoyib boks kechasining mantiqiy yakuniga aylanmoqda. Tashkilotchilarga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Haqiqatan ham mahalliy muxlislar uchun bevosita telekanal orqali bizni kuzatib borayotgan ishqibozlar uchun haqiqatan ham chiroyli boks kechasini taqdim etib berishdi. Va bularni barchasini sizlarning e'tiboringizga sport telekanali namoyish etib bermoqda. Yana ajoyib janglarda, ajoyib boks kechalarida, ajoyib yakki kurash kechalarida sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Mana shu mantiqiy yakunda. Translyatsiya rejissori Davronbek Manzurov. Shaxlochingiz Sardorbek Rahimov sizlar bilan ushbu boks kechasini kuzatib borishdi. Do'stlar, takrorlab qolam. Ko'rishguncha. Музыка, спасибо. Ойбек, я вам слово.